Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Akmaljon uz kanalining ashaddiy obunachilari, akalar, ukalar. Biz video съёмка larimiz Namangan viloyati, Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'zimizni bozorimizda обзор videosini qilamiz, akalar. Videolarimiz yoqsa, bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, akalar. Biz bo'lmasam boshladik. Mana, akalar, birinchi partiyalarimiz. Boshladik. Bular nechi puldan ekan? Oltidan kelgan. 6 milliondan kami bor ekan. Ichida kashtanlar, arashanlar aralash ekan. Zo'rlaridan xolos. Mana shu ham zo'r ekan mana. Hammasi bo'g'oz emas. Bo'g'oz emas. Yuzlar o'ta tiniq, zo'r variantdan ekan. Xo'p, 6 milliondan kami bor deyishyapti. Telefon nomer qo'yib qo'yamizmi? Telefon. 95lik. 95lik. 673. 673. 96 96. 96 96 aloqa chiqaverasizlar. Доставка xizmatlari bor, yetkazib berishadi. To'lqinboy 16,5 ming. 16,5 sotaman deb. Вот, mana. To'rtta 10, to'rtta 10. Nechi pul bo'lyapti ikkalasi? Tanlang yo'lida beraman. Uyda ham bor 16 boshqa. million 200 ming. 8 million 100 ming. 8 million 100 dan. 8 million 100 dan pul berishyapti. Unamayapti yani. Mana. Bu katta kichkina emasda. Mana, akalar, koni mana edi ekan u. Hammasi bo'g'oz. Nechi puldan bular narxlari? 10 milliondan aytishyapti ekan, akalar, narx. Qo'yib. Hammasi naq bo'g'oz. Bular qaranglar, arashan, kashtan aralash ichida. 81dan berishyapti ekan shu ikkalasi. Eng kattasi oltita buni. Mana shu ikkalasi. Keyingi qo'ylarimiz, akalar. Zo'rlardan ekan. Yuzlar mumkin. Nechi pul ekan bular narxi? 8dan deyapmiz, aka. 8 milliondan. Bo'g'oz emas. Bittasi ona bola, no. Bittasi ona bola. Ana shu bolasi ekan. 8dan ozmas kam bormi? Ha, 8dan kelishtirib beramiz, aka. 3 ta bo'g'oz 8dan deyapmiz, bu ona bola bitta. Telefon nomer qo'yib ko'rasizmi? Qo'yib ko'ramiz 95 lik, aka. 95lik. 068 068 20 27. 20 27 ga aloqa chiqaverasizlar. Keyingi qo'ylarimiz, aka. 4 dona. Sovliqmi hammasi? Hammasi sovliq, bo'g'oz. Nechi puldan ekan narxlari? 7,5dan, bolalari 5dan osmonda. Yana 7,5dan, bolalari 5dan, ina bola ekan. Telefon nomer qo'yib ko'rasizmi? Yuzlari. Kashtanlaridan ekan, da qora. 5dan bolalari. Telefon nomerni aytingchi. 88. 88lik. 270 30 37. 270 30 37. Aha. Aloqa chiqaverasizlar. Sotildimi bular? Nechi puldan? 4,5? 4,5dan sotilibdi ekan, mana bu. Uchalasi. Xo'p, akalar, biz keyingi qo'ramizga yetib keldik. Bo'g'oz sovliqlarimizni kashtanlari, arashanlari aralashgan joyga yetib keldik, akalar. Bular qarang, xolisi zo'rlari. Bularimizni yuzlari mana, akalar. Yuzlari tiniq holatda. Soni nechta edi? Soni, aka, 25 bor. 25 bosh ekan. Turg'onda. Beyda turg'on. Davomi bor, hali ko'p. Davomi 120. 120 ta. Eng kichkinalari bular. Eng kichkinalar. Narxi nech puldan? Narxi bir joygami? Bir joyga olishsa. Oldi qochisi yo'q. 5,5 milliondan. 5,5 milliondan bir yerga ketaverar ekan. Telefon nomer qo'yib qo'yamizmi? Nomer qo'yamiz. Aytaveringchi. 99lik 493 493 16 16. 16 16 aloqa Qo'ylarni yoshi chiqarasizlar. yosh, 2 tish, 4 tish. 2 tish 4 tish ekan qo'ylarni 6 yosh. tishi ham qolaveradi ichida. Hammasi bo'g'oz naqd. Hammasi narxi. Naqd bo'g'oz ekan akalar. Aloqa chiqaverasizlar. Savdo bo'layotgan yerlar. Nechi puldan? Mana shu bolalarni yonida so'raymi? 3 milyon so'rayapti Sherxon. Nechi puldan beryapsiz? 39,5. 39,5dan Baraka bo'ldi Sherxon. bermayapsiz ekanlar, 6 tasi. Akalar. Sherxon ham bachchadan chiqib ketmaydi. Mana shu qo'y uyga Mana akalar qora qo'chqor so'ragan akalarimiz bormi? Sardarbek qo'ralaridan akalar. Arzonchi. Sardarbek nech bosh bayda? Bayda 10 bosh. 10 bosh. Narxlari nech puldan? Narxlari 4 million 800 dan xayri ham bor. 4 million 800 dan xayrini ham qilib berishar ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer qo'yib qo'yamiz a? Ha, qo'yaveramiz. 93lik. 93lik 776 776 63 63 63 ga aloqaga chiqaverasizlar. Bundan yana bor, uyda qo'rada bor. Yaxshilar. Serobchilik. Serob. Telefon qilib so'raverasizlar. Xudo xohlasa yetkazib berishadi. Mana akalar Arashan tozalardan aka. Barazizdan tuyoq korpuslari zo'r, xudo xohlasa. Yuzlarga bo'laverasizlar. Toza yuzlardan. Nechi pul bunlar? 4,5 kam bor. 4,5 kam bor deyishyapti. Qo'chqor. Telefon nomer 88lik 919 919 0406. 04 06 ga aloqa chiqaverasizlar. Bir dona ekan. Arashan so'ragan akalarimiz bor, mana arashanlar tozalari. Xudo xohlasa, oq yuzliklaridan. Mana yuzlarini ko'rsangiz. Nechi pul ekan bu narxlari? Nechi pul aytyapsizlar? 6 milliondan aytyapti. Qaynab qo'yganlarni kelamiz. Qo'chqor qo'zilarimiz qora kashtanlaridan. Nechi pul ekan bular narxi? 4,5 dan kam bor ekan. 100 ming kam 4 Yaxshi. 4,5 dan kami bor. 100 ming kam 4dan ikkitasini oldim. 100 ming kam 4dan ikkitasi olindi. Mana ikkalasini oldim. Kam 4 million. 100 ming kam 4 milliondan bo'libdi mana shu ikkalasi. Sotilibdi. 100 ming so'm kam 4 milliondan. Nechi puldan bo'ldi nechtasi? 44 dan. Puldan bo'ldi endi. 44 danmi? 44 dan mana bunisi. Mana shu mana shu bittami nechta? Ikkita. Ikkitasi. Soni nechta Jo'rabayda? 15tasi qoldi. 15 tasi qolibdi. Qo'chqorlarimiz. 15tasini olib 15 tasini olishgan odamga yengilroq berishar ekan akalar. Aloqa chiqaverasizlar. Telefon nomerlar qo'yib qo'yamizmi? Aytaveringchi. 99lik. 99lik 147 147 71 90 71 90 4. 4. Aloqa chiqaverasizlar. Sog'liq bo'lib kerak bo'lsa ham chiqaversin. Bor. Sog'liq bo'luvlar ham bor ekan, aloqada bo'laverasizlar bemalol. Xo'p, akalar, keyingi partiyalarimizga o'tamiz. Qo'z qo'chqorlarimizni keyingi partiyalarimizni boshlab ko'rishlar mumkin. Xudo xohlasa yaxshi tozalardan. Soni nechta? 8 ta. 8 ta soni. Pullari nechi puldan? Hammasini olganga 46. Hammasini olganga 46. Beraverasizlar 46 hammasini olsalar akalar. Dostavkasi bor. Dastlabkasi bor, aloqa chiqaverasizlar, telefon nomer qo'yib qo'yamiz. 94lik. 94lik 589 589 0900. 0900 ga aloqa chiqaverasizlar akalar. Yetkazib berishadi, kelishib qolsalar. Nechi pulga bermayaptilar? 3 million 100 mingga 3 million 100 ming so'mga qo'zi qo'chqorimiz xudo xohlasa ekan. Savdosi bo'lyapti mana. 3 million 100 ga bermayapti. Barakami? Barakami? Bering aka, ma'qul kelgan bo'lsa. Ikkita bo'g'oz sog'liqlarimiz bor ekan, akalar mana. Video обзор ni beramiz. Narx nechi puldan jo'ra? Nechi pul? 7 milliondan narx aytilyapti. Kelishib olaverasizlar o'zinglar. Telefon nomer qo'yaverasizmi? Qo'ymaysizmi? Sotib yuborasizmi sheydi? Katta qo'chqorlarimiz o'tdi keyingi paytlar akalar. Zo'rlaridan mana. Qo'chqorlar. Yuzlanib Gulboriston xudo xohlasa yaxshi. Nechi puldan narxi ham bular? Bular 5 milliondan kam. 5 million so'mdan kam bor ekan. Olindimi bu? Nechi pul bo'ldi ikkalasi? 16,5 bo'ldi. 16,5. 16,5 million bo'ldi ikkalasi akalar. Arashallar. Zo'rak. Xo'p akalar, biz videolarimizni shu yerda yakunlaymiz. Videomiz yoqsa bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin akalar. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Yaxshilar video obzor bo'ldi, xudo xohlasa akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.